Assalomu alaykum hammaga, hurmatli podpischilar. Mana bugungi video murojaatim, shu mana bugungi video murojaatim deb gap boshlaydigan, video chiqaradiganlarga, uje sizlarni video murojaatinglar ham video murojaatga keldi mana. Janoqa video murojaatim deb gapirib jonga ham tegib ketdinglar, to'g'risi hammaga video murojaat qilib, iltimos shu video murojaat so'zini ishlatmanglar iloji bo'lsa. Video murojaat deyish ham odamlarni joniga tegib ketadi. Endi hammanglarni qo'pol qilib aytganda video murojaatinglarga qo'ydim video murojaatimni.